Chempionlar Ligasi tarixida eng ko'p gol urgan top 7 ta klublar. 7-o'rin Liverpool. Liverpool 260 ta o'yinda naq 493 marotaba gol urishga erishgan. 6-o'rin Italiyadan Juventus. Juventus 313 ta o'yinda naq 497 ta gol urishga erishgan. Va nihoyat, top 5 talik. Top 5 taligimizni kutilmagan holatda Benfica boshlab beradi. U 310 ta o'yinda naq 507 ta gol urishga erishgan. 4-o'rin Manchester United. Manchester United 299 ta o'yinda 545 ta gol urishga erishgan. 3-o'rin Barcelona, Kataloniya klubi 365 ta o'yinda 733 ta gol ura olgan. 2-o'rin Bavariya, Germaniyaning eng kuchli klubi bo'lgan Bavariya eng kam o'yin o'tkazib, eng ko'p gol urgan klub bo'lib turibdi. U 410 ta o'yinda naqd 864 ta gol urishga erishdi hozirgi paytda. Birinchi o'ringa ham yetib kelamiz. Birinchi o'rin Chempionlar Ligasida nima rekord bo'lsa ham birinchi o'rinda turadigan Real Madrid jamoasi. Real Madrid 505 ta o'yinda 1111 ta gol urishga erishdi. Bu statistikalarning hammasi hozirgi payt, ya'ni 2025-yil oktyabr oylariga tegishli. Bundan keyin klublar yana gollar urib, bu rekordlarni oshirib boraverishadi. Bu aynan hozirgi davrdagi eng kuchli top 7lik. Bundan ham qiziqroq videolar profilda bemalol